Salam, hurmatli muhlis. Valyuta kurslari YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki bugungi valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10.895 so'mda, 1 yevro esa 11.514 so'mda, 1 Rossiya rubli esa 1.99 so'mni tashkil etmoqda.